brenddan Belmando material shunaqangi zo'r, shimlari kenggina. Ishoninglar, mana bu ishlab chiqarishdan 100% farq qiladi. Buni rangi juda сочный ekan. Qizlar, buni rangi ham zo'r ekan, a? Mana bu rang ham zo'r ekan. Mana qaranglar. Buncha ranglari bir-biridan chiroyli buni. Mana bu rangi ham chiroyli ekan. Ustimdagi rangi undan ham chiroyli ekan. 180 ming so'mdan Go'zal brend obunachilari uchun shunaqangi легкий, qizlar. Endi sizlarga bitta narsani bemalol aytishim mumkin. Butunlay farq qiladi. Choklari farq qiladi. Har doim men aytaman, agar bitta chokida разница si bo'lsa, сразу aloqaga chiqaman. Nima uchun meni klientlarim unaqa qilasiz deb tekinga beraman keyin. O'shaning uchun yaxshi качество ni baribir ham предлагать qilib, yaxshi качество sotsam, klientlarim ham rozi, men ham rozi. 180 ming so'mdan Go'zal brenddan kelib olib ketsanglar bo'ladi. Shimlarni kengligiga e'tibor beramiz. Buksalarni 100% yopib qo'yadi, qizlar. Maza qilib kiyasizlar, hammanglarni do'konimizda kutamiz.